Ohangir Ortiqxo'jayevni audiosi chiqqanini hamma ko'rdi, hamma eshitdi, hamma bildi. U yerda jurnalistlarga o'lim bilan tahdid qilish ham bor, haqorat ham bor, ajoyib bir buket yig'ilgan. Ushbu audioga nisbatan Milliy tiklanish partiyasining munosabatini so'ragan holda milliy yuksalish, milliy ma'naviyat, ma'naviyat yuksaltirish degan g'oyalarni ilgari surayotgan partiya sifatida avvalambor o'sha hokimlarni ham balki ma'naviyatini yuksaltirish masalalari qanaqa ko'rilmoqda va ularni saylash bo'yicha katta rahmat. Qachon vujudga keladi? Tushunarli, rahmat katta. Xo'sh, agarda javob bu yerdan bo'lmasa, pastdagilar ham qo'shilishi mumkin. Marhamat. Demak, partiya a'zolari, marhamat. Menimcha, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda bugunni trendi deyishimiz mumkin. Eng dolzarb poytaxt hokimining fikri. Kim javob beradi? Milliy tiklanish demokratik partiyasiga berildi. Kim javob beradi? Javob uchun bir daqiqalik taymer. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabin do'stlar. Blogerimiz haqiqatda ham juda ham dolzarb masalani ko'tardi. Partiyamiz o'zini o'sha saylovoldi dasturi boshlangan birinchi kunlardan boshlaboq shu jamiyatni o'zgartirish uchun avvalo insonni o'zgartirish kerak. Tarbiyani biz bog'chadan boshlashimiz kerak. Maktabdan boshlashimiz kerak degan g'oyani ilgari suryapti va mana shu g'oya zamirida nafaqat oddiy fuqarolar, mana shunaqa hokimlarimizga ham tegishli bu narsa. Bu ma'lum bir ma'noda bir o'rta bo'g'in rahbarlariga, chunki hayotimizda uchrab turibdi afsuski shunday holatlar. Shuning uchun ham Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'zini g'oyasida sobit qoladi va blogerimiz bergan savol bejiz emasligini e'tirof qiladi. Afsuski jamiyatimizda ana shunday nuqsonlar ko'zga tashlanyapti. Rahmat. Blogerlarning qiyofasidan ular javobdan qoniqqanga o'xshashmadi. Xo'sh. Savol munosabat so'ralyapti. To'g'ri savol qo'yildi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi ushbu hodisaga qanday munosabat bildiradi? Munosabatingiz qanday munosabat bildiradi? Xalq demokratik partiyasi nazarimizda XDP'da munosabat bor. Marhamat, sizga mikrofon beramiz. Xo'p, Milliy tiklanishga bering mikrofonni. Savol juda o'rinli qo'yildi. Munosabat esa ochiqchasiga bildirildi deb ayta olmaymiz. Marhamat. Bir narsadan xursandmiz. Ya'ni ma'naviyat masalasi muhim ekanligini bugun hamma anglayapti. Eng muhimi bizga nuqulib nima uchun ma'naviyat haqida gapirasiz degan savolni ko'p berishadi. Javob bitta. Ma'naviyatdan mahrum siyosatda qonunlar nima ham qila olardi deydi. Demak, ma'naviyat masalasi uchun har bir inson javobgarligini oshirmagunimizcha qonunlarimizni ishlata olmaymiz. Bugun har bir jamiyatda har bir o'zini hurmat qilgan inson birinchi navbatda o'zini vijdoni oldida javob bera olish kerak. Katta rahmat. Jurnalist Mavjuda Mirzayeva ham shu yerda ekanlar. Marhamat, savolingiz bo'lsa eshitamiz.